Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan Ahmadjon Qahhorov va bugungi videomizda biz sizlar bilan Vercel degan narsani o'rganamiz. Ya'ni Vercel degan servis bor ekan. Node.js'dagi Node.js'da yozilgan narsalarni ishga tushirish uchun mukammal narsa. Ya'ni Gitga yangilik jo'natsangiz, main branchga qanaqadir yangilik qilsangiz, avtomatik tarzda bu uni oladi. Shu joylar menga juda yoqdi va uni hozir sizlarga o'rgataman. Birinchi bo'lib proyektimizni ko'rib oladigan bo'lsak, bizada gitignore bor, package bor va server. Serverda mana Vercel uchun asosiy sahifa va kreatorga jo'natganda Instagram va Telegramni Instagram bilan YouTube'ga jo'natadi ekan. Va bu bizada mana localhostda ishlab turibdi. Mana localhost va bu yoqda mana kreator desam, mana bu yoqda ham o'zgaryapti, to'g'rimi? Endi buni biz Gitga yuklaganmiz. Mana Express.js app qilib, mana bu yoqda gitimizga yuklab qo'yganmiz. Endi Vercelga kirdim. Bu yoqdan biza proyektlarni ustiga bosaman. L project bor, ustiga bosib create project qilsak bo'ladi yoki bu yoqdan add new qilib, bu yoqdan proyekt qilsak bo'ladi. Bosdik. Keyin bu yoqda mana men GitHub ulaganman. GitHub'im Ahmed Koris ulangan va bu yoqda mana 7 minut oldin push qilingan proyektim turibdi. Express.js app. Buni import qilamiz. Hech narsani to'g'irlash shart emas. Agar bu yoqda ishlayotgan bo'lsa, ya'ni mana bu yoqda qaraydigan bo'lsak, agar build qilishga yoki boshqa narsalarga qanaqadir komanda kerak bo'lsa, shuni yozish kerak. Bo'lmasa shart emas va deploy qilamiz. Va ozgina vaqt kutamiz. Bu avtomatik tarzda bizga deploy qiladi. Buni mana bundan ko'rib tursak bo'ladi. Build loglarni, deploymentlarni ko'rib tursak bo'ladi. Masalan, mana installing dependencies Express bilan Nodemon o'rnatyapti, chunki Nodemonni men mana shu yerga qo'shib qo'yibman. Va mana bizada bitta domain beradi alohida. Mana Express.js app Vercel app. Va kreatorga kiradigan bo'lsak, bizada kreator ham mana ishlayapti. Endi qaranglar, men bu yerga Telegram qo'shmoqchiman. Men bu yerga kiramanda, men bitta Telegram deyman. Ahmed Koris deyman. Ko'rdinglar? Qo'shdim. Endi mana bizada M chiqdi. Buni men GitHubga yuklayman. Tak. Git add doq qilamiz. Git commit qilib server.js has been updated qilamiz. Endi git push qilamiz. Endi qarab turinglar, git push qildim. Mana GitHubga yuklandi. Qarab turinglar, has been updated bo'ldi. Endi bitta refresh qilaman. Yana bitta qilaman. Ya'ni bir 10 soniya ichida bu yoqqa o'tadi o'zi. Mana bundan qarasa ham bo'ladi. Dashbordga qaraydigan bo'lsa, mana deployments ga kiramiz. Mana уже ikkinchisi tushdi mana. Server.js has been updated. Kirsa, bizga mana Telegram paydo bo'ldi. Ya'ni gitga yuklashimiz bilan Vercel avtomatik tarzda uni qaytadan deployment qiladi. Mana 10 soniyada qildi. Undan oldingisini 11 soniyada qiluvdi. Mana birinchisi sal ko'proq bo'lgan ekan. Ya'ni Vercel shunaqa oddiy narsa ekan va bu juda qulay Node, JavaScript dasturlash tilida ishlaydigan odamlar uchun. Pythonda bilmadim qanaqa ishlaydi. Hop, bugungi video shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.